Hurmatli ota-onalar, farzandingizlarga ism tanlashda zinhor va zinhor Muhammad ismi og'irlik qiladi. Muhammad ismini qo'ymaymiz demanglar. Bu Muhammad ismi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning ismi-ku. Qanday qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ismi og'irlik qilish mumkin? Ism og'irlik qiladi degan gap umuman yo'q gap, mutlaq tagi yo'q gap, yolg'on gap. Ism og'irlik qilmaydi. Balkim ana o'sha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam farzandingizlarga chiroyli ism qo'yinglar degan. Chunki ertaga sizlar o'zingizlarni va otalaringizni ism bilan chaqirlasizlar deydi. Qiyomat kunida-da, ya'ni. Bir olimning 3 ta farzandi bo'lgan. 3 ta farzandini Muhammad al-Akbar, Muhammad al-Awsat, Muhammad al-Asghar deb qo'ygan. Muhammad al-Akbar degani katta Muhammad. Muhammad al-Awsat degani o'rta Muhammad degani. Muhammad al-Asghar degani kichkina Muhammad degani. Hamma o'g'illarining ismi Muhammad bo'lgan. Shunday ekan, Muhammad ismi og'irlik qilmaydi, balkim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ismi u. Biz nima qilamiz? Muhammad ismini qo'yamiz va biz bunday noto'g'ri e'tiqodda bo'lmaymiz.